O'zbekiston Respublikasining Oila kodeksiga muvofiq sizlarni nikohlaringiz qonuniy qayd etildi. Sizlarni qonuniy er-xotin deb e'lon qilaman. Nikoh uzuklarini taqishingiz mumkin. Ko'zlar ilk bor duch kelganda, qalbing izhorin ochganda, tez uradi bu yuragim nigohing nurlar sochganda. Aziz nikohlanuvchi yoshlarimiz Norbekov Kamoliddin, Ortiqboyeva Shahnozaxonlarni nikoh stolimizga taklif etamiz. Senga berdim butun mehrim. Hurmatli yoshlarimiz, mana bugun oila atalmish muqaddas dargoh ostonasida turibsiz. Qonuniy nikohingizni qayd etishdan oldin menga berilgan vakolatdan kelib chiqib, sizlarga bir savol bilan murojaat etmoqchiman. Aytingchi, oila qurish istagingiz o'zaro samimiylik, poklik, ixtiyoriylikka asoslanganmi? Marhamat qilib nikoh ittifoqini o'z imzoyingiz bilan tasdiqlab bersangiz. Ishonganim, suyanganim, sen baxtim, sen baxtim, bog'landi. Sizni nikohingiz Guliston shahar FHDYo bo'limi tomonidan 2026-yil 27 iyul kuni qonuniy qayd etilib, bugundan boshlab sizlarni O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksiga muvofiq bir oila, Norbekovlar oilasi deb e'lon qilaman. Bir-biringizga bo'lgan sadoqat timsoli nikoh uzuklaringizni taqishingiz mumkin. Yuragimni senga berdim. O'zimdan-da ko'proq ishonib. Bor dardingni menga ber. Sen shod bo'lsang, men ham bo'larman baxtiyor. Sevgim uchun so'ramayman dunyolarni. Qalbimga bermasang bo'ldi ozor. Sizlarga oilaviy baxt tilagan holda hayotingizdagi ilk hujjatingiz, nikoh guvohnomangizni topshiraman. Baxtli bo'ling, bir umrlik bo'lsin. Kirib kelding hayotimga, qalbimda abadiy bahor, ko'zlaringda bordir vafo, sevgimga aylama jafo, tog'dan baland tuyg'ularim faqat senga ko'rdim ravo. Sen baxtim, sen baxtim, ishonganim, suyanganim, sen baxtim, sen baxtim, bog'landi senga qalbim. Sen baxtim, sen baxtim, ishonganim, suyanganim, sen baxtim, sen baxtim, bog'landi senga qalbim. Dunyodan xoli bo'lib ikkimiz kuylarga solaylik go'zal sevgimiz. Alamlarni qo'y, hasratlarni qo'y, baxt to'la onlarda o'tsin umrimiz. Dunyodan xoli bo'lib ikkimiz kuylarga solaylik go'zal sevgimiz. Qoldirmayin dilda g'am degan tuyg'u, shirin orzularda o'tsin kunimiz. Jufti halolim, mening jufti halolim, bu yurakkinamga o'zing madorim. Jufti halolim, mening jufti halolim, Tangrim menga bergan go'zal inomim. Jufti halolim, mening jufti halolim, bu yurakkinamga o'zing madorim. Jufti halolim, mening jufti halolim, Tangrim menga bergan go'zal in'om.